Hurmatli fuqarolar va kichik hajmli kema egalari, siz kichik hajmli kemalardan foydalanish, ro'yxatdan va texnik ko'rikdan o'tkazish qoidalarini bilasizmi? Fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirining buyruqlari bilan kichik hajmli kemalarni ro'yxatdan, texnik ko'rikdan o'tkazish, shuningdek, kemalardan va ular turadigan inshootlardan foydalanish qoidalari tasdiqlangan. Unga ko'ra, asosiy dvigatellar quvvati 55 kilovatdan va yo'lovchi sig'imi 12 kishidan ortiq bo'lmagan o'zyurar kemalar. Motorlarning quvvati va sonidan qat'iy nazar. Osma motorli kemalar, suv mototsikllari, gidrotsikllar, yuk ko'tarish qobiliyati 80 tonadan ortiq bo'lmagan o'zyurmas kemalar, shirladigan motorsiz eshkakli qayiqlar, katamaranlar ro'yxatdan o'tkazilishi shart. Ro'yxatdan o'tkazilgan kichik hajmli kemalar foydalanishga yaroqliligi bo'yicha yillik texnik ko'rikdan o'tkazilishi lozim. Texnik ko'rik Favqulodda vaziyatlar vazirligining kichik hajmli kemalar inspeksiyasi tomonidan 1 martdan 30 iyungacha amalga oshiriladi. Xavfsizlik talablariga mos kelmaydigan kichik hajmli kemalardan foydalanish taqiqlanadi. Suv havzalarida kichik hajmli kemalardan foydalanishga sel va suv toshqini mavsumi o'tganidan so'ng ruxsat etiladi. Kichik hajmli kemalarga ularning to'xtash joylari, portlar, aholi turar joylari chegaralarida 30 km/soatgacha tezlikda, plyajlar va aholining ommaviy dam olish joylarida 10 km/soatdan ortiq bo'lmagan tezlikda harakat qilishga ruxsat etiladi. Kichik hajmli kemalardan foydalanishda xavfsizlik talablariga qat'iy rioya etilishi shart. Jumladan, kichik hajmli kemaning yo'lovchilar soni yuk ko'tarish qobiliyatiga mos bo'lishi, harakatlanayotgan qayiqdagi har bir yo'lovchida qutqaruv nimchasi bo'lishi, qayiqning texnik holati doimiy nazorat qilib borilishi, ruxsat etilmagan to'lqin balandligida qayiqning harakatlanishi hamda spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda qayiqda harakatlanish taqiqlanadi. Suv havzasidagi boshqa harakatlanayotgan qayiqqa yaqinlashish mumkin emas. Voyaga yetmagan bolalarga kichik hajmli kemani boshqarishga ruxsat etilmaydi. Osma motorli qayiqlardan kamida 2 kishi bo'lib foydalanish tavsiya etiladi. Unutmang, kichik hajmli kemalarda tibbiyot qutisi, yorituvchi moslama, navigatsion qurilmalar, o't o'chirish vositasi, qutqaruv halqasi, qutqaruv nimchalari bo'lishi shart. Bu bilan siz o'zingiz va boshqalarni suvda cho'kish bilan bog'liq falokatlardan asragan bo'lasiz. Kichik hajmli kemalarni o'z vaqtida ro'yxatdan va texnik ko'rikdan o'tkazmaslik O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortiladi. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi.